bugun dasturimizda innovatsiyalar eksportga qozog'istonlik agro ishlanmalar o'zbekistonda qiziqish uyg'otmoqda yangi texnologiyalar borasidagi mintaqaviy hamkorlik istiqbollari haqida dasturimizda musiqa ohanglari qozog'istonlik kompozitor aygerim seilova o'z ijodini gamburgda namoyish etadi pekin qishki olimpiadasi boshlanishiga 70 kun qoldi qozog'istonlik sportchilar 4 yillikning asosiy bellashuvlariga qanday tayyorlanmoqda lavhamiz shu xususida yil boshidan beri qozog'iston va belgiya o'rtasidagi tovar almashinuvi 30 million dollarga yetdi yevropa davlatiga yurtimizdan rangli metallar tekstil va kimyo mahsulotlari eksport qilinadi bizga esa mashinalar elektr jihozlari optik priborlar kimyo sanoati mahsulotlari keltiriladi ikki davlat tadbirkorlari zig'ir eksporti bo'yicha o'zaro kelishuvga erishishni ko'zlagan darvoqe belgiya qozog'istonda yetishtirilgan ushbu o'simlik turining yirik iste'molchisi ilgari bu mahsulot qirollikda qayta ishlangan va xitoyga jo'natilgan endilikda taraflar respublikamizda mazkur xom ashyonqayta ishlash korxonasini ochish va osmon osti yurtiga mahsulot yetkazish bo'yicha shartnoma tuzishni o'ylayapti bu logistika nuqtai nazaridan mamlakatlar uchun foydali biz mintaqaviy hamkorlikni rivojlantirishga yo'naltirilgan know, barcha loyihalarni qo'llab quvvatlaymiz yevropa ittifoqi markaziy osiyo davlatlari bilan sheriklikni mustahkamlashdan manfaatdor ikki ming o'n to'qqizinchi yilda yevropa ittifoqining markaziy osiyo uchun yangi strategik dasturi qabul qilingan hujjatda mintaqa hamda yevropa ittifoqi o'rtasidagi munosabatlar yevropa ittifoqiga a'zo davlatlarning mintaqa bilan hamkorligi batafsil ifodalangan qozog'iston mahsulotlari sotiladigan bozorlar kengaymoqda respublika iron Vietnam serbiya İsrail, Mesir, devlet, Xtay, İtalyya, va serbiya bilan erkin savdo zonasi xususida kelishuv imzoladi ushbu davlatlar bizning mahsulotlar o'z bozorida sotilishi uchun ko'proq imtiyozli shart sharoitlar yaratmoqda singapur bilan o'zaro muzokaralar yakunlanish bosqichida isroil misr va hindiston bilan ham muzokaralar olib borilmoqda ta'kidlash kerak ayni paytda qozog'iston mahsulotlari eksport hajmining yana 4 davlat xitoy italiya rossiya va niderlandiyaga to'g'ri keladi mamlakatning bosh shahrini amaliy va investitsiyaviy turistik salohiyatini rivojlantirish uchun yangi imkoniyatlar nursultonda birlashgan arab amirliklarining yetakchi tur kompaniyalari bilan sheriklik borasida memorandum imzolandi qozog'iston tomon vakillari aytishicha ushbu hujjat o'zida uzoq muddatli strategik maqsadlarni jamlagan bu investorlarni jalb qilish yirik xalqaro forum va uchrashuvlar o'tkazish shuningdek amirlikdagi amaliy tadbirlar tashkilotchilari bilan sheriklik munosabatlarini yo'lga qo'yish bu barchasi deydi mutaxassislar pandemiya vaqtida jabr ko'rgan turistik sohani qayta tiklash faollashtirishda yordam beradi одной из целей данной делегации визита это ознакомление ushbu delegatsiya maqsadlaridan biri nursulton shahrining turistik potensiali bilan tanishish shuningdek poytaxtimizning xalqaro tadbirlar kongres ko'rgazma sport tadbirlarini tashkil etish borasidagi bor imkoniyatlarni o'rganish kelishuv hamkorlikda turizmni rivojlantirishni shuningdek poytaxtni amaliy turizmning xorijdagi xususan fors qo'ltig'idagi turistik destinatsiyasi mays destinatsiyasi sifatida ilgari surishni ko'zda tutadi за рубежом в том числе в странах Персидского залива. o'zbekiston qozog'iston qishloq xo'jaligidagi tajribaga qiziqyapti qo'shni davlat tadbirkorlari oltita da qozog'iston loyihasidan foydalanmoqda ular orasida issiqxonalar uchun innovatsiyaviy lampalar veterinar probiotiklar bor navoiy erkin iqtisodiy zonasi direksiyasi rahbari habib abdullayev ta'kidlashicha o'zbekiston suv va elektr quvvati tejovchi hamda muqobil manbalardan foydalanuvchi texnologiyalarni o'zlashtirishdan manfaatdor bu sohalarda qozog'iston ancha ilgarilab ketgan mamlakat mirishkorlari o'z xo'jaliklarida ulardan keng foydalanadi deydi də, ekspertlar Узбекистан, в общем-то, только последние несколько лет стал полностью открыт для мира. До o'zbekiston faqat so'nggi yillarda jahonga ochila boshladi ungacha iqtisodiyotimiz yopiqroq edi bu borada qozog'iston ancha ilgarilab ketgani sir emas chunki bu davlatda liberallashuv investitsiyaviy iqlimni yaxshilash jarayonlari ancha ilgari boshlangan shuning uchun ko'p hollarda qozog'iston bosib o'tgan yo'ldan boryapmiz bu esa ko'plab o'xshashliklarni keltirib chiqaradi qozog'iston kompaniyalari o'z yechimlarini bizga eksport qilishi mumkin lokallashtirish masalasi esa ikkinchi bosqich hisoblanadi nazarimda ular juda peshqadam hayotiy tajribasi katta eng muhimi yuqori talabiga ega ну они представляются очень перспективными жизнеспособными и самое главное востребованными o'tgan kecha kunduzda respublikada koronavirus infeksiyasiga oid to'qqiz yuz qirq oltita holat aniqlangan hastalanganlar soni bo'yicha birinchi o'rinda poytaxt bu yerda yana 128 ta holat ikkinchi o'rinda shimoliy qozog'iston viloyati yana 124 kishi kasal yuqtirgan anti yetakchilar uchligini almati yakunlab beradi megapolisda 119 ta COVID bemori aniqlangan pandemiya boshlanganidan beri mamlakatda aniqlangan koronavirus holatlari to'qqiz yuz oltmish yetti mingga yetgan sog'liqni saqlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra ayni paytda yigirma sakkiz mingdan ziyod qozog'istonlik koviddan davolanmoqda ularning olti mingga yaqini respublika shifoxonalarida ta'kidlaymiz bugungi kunda qozog'istonda sakkiz million sakkiz ming besh yuz qirq besh kishi to'liq emlangan murakkab epidemiologik vaziyat tufayli slovakiyada ikki haftaga umummilliy lokdaun e'lon qilindi u bugundan kuchga kiradi aholiga tungi vaqtlarda uydan chiqish taqiqlandi ommaviy tadbirlar o'tkazilmaydi umumiy ovqatlanish nuqtalari yopiladi korxonalardagi vaksina olmagan koronavirus bilan og'rimagan xodimlar har haftada test topshiradi maktablar hozircha ishlab turibdi ta'kidlaymiz so'ngi kecha kunduzda mamlakatda 10 mingdan ziyod covid 19 to'qqiz yuqtirish holatlari aniqlangan bu pandemiya boshlanganidan beri rekord natija yangi bemorlarning yetmish ikki foizi olmagan besh million aholisi bo'lgan respublikada aholining deyarli yarmi to'liq emlangan biz favqulodda holat tartibini e'lon qildik bu ko'pi bilan to'qson kunga cho'zilishi mumkin hozircha ikki haftaga joriy etildi o'n kundan keyin hukumat kelgusida nima qilish bo'yicha chora tadbirlarni ko'rib chiqadi qabul qiladi italiyada emlash olmaganlar uchun cheklovlarni qat'iylashtirish reja qilinyapti qaror kelgusi haftada kuchga kirishi mumkin mamlakatda covid sertifikatlarining bir yo'la ikki turi amalda bo'ladi faqatgina covid testi salbiy bo'lganida beriladigan yashil ruxsatnoma vaksina olgan yoki kasallikni o'tkazganlar ega bo'ladigan super yashil ruxsatnoma birinchi hujjatga ega bo'lganlar faqat ishga borishi jamoat transportidan foydalanishi mumkin mazkur kategoriyadagilar restoran kinoteatr teatr sport zallari tongi chang'i kurortlari va ko'ngil ochar maskan bora olmaydi shu tariqa hukumat epidemiyaning avvalgi to'lqinlaridagi kabi qat'iy lokdaundan qochishga umid bog'lamoqda ayni paytda germaniyada koronavirus yuqtirish hollari osha boshlagani tufayli bir qator qo'shimcha karantin cheklovlari joriy etilmoqda ular ayniqsa mamlakatning COVID-19 ga qarshi vaksina olmagan aholisiga taalluqli yaqinda jamoat transportlarida o'ziga xos qoida joriy qilindi unga ko'ra transportdan faqat emlangan kasalni o'tkazgan yoki test topshirgan yo'lovchilargina foydalana oladi men <impleast> majburiy vaksinatsiya tarafdoriman o'qituvchi va vrachlar emlanishi shart odamlar <laughs> vaksinatsiya hujjatini qalbakilashtirayotgani qo'rqinchli biz vaksina olganlar ular tufayli ziyon ko'ramiz davlat va biznesning samarali hamkorligi so'nggi 5 yil ichida poytaxtda 16 ta shunday loyihani amalga oshirish uchun 60 milliard tengadan ziyod investitsiya jalb etildi shuning 11 milliard tengadan ziyodini xorijiy kapital tashkil qiladi bu haqda astana invest vakili nurbo'l altayev ma'lum qildi uning aytishicha 2020 yildan boshlab nursultonda davlat xususiy sektor hamkorligida 7 ta obyekt ishga tushirilishi ko'zda tutilgan ularning katta qismini ta'lim sohasidagi aniqrog'i yangi shakldagi innovatsiyaviy maktablar loyihasi tashkil qiladi На сегодня вот заключен договор по пяти школам.

робот техника со лаборатория для, для учителей и учеников лаборатории робототехники нанотехнологов respublika bo'ylab 1300 dan ziyod hamkorlikdagi loyihalar amalga oshirilgan buning uchun taxminan 1 trillion 200 milliard tenga mablag' sarflangan ta'lim sohasidan tashqari tibbiyot madaniyat va sport qayta ishlash sanoati qishloq xo'jaligi energetika va uy joy xo'jaligi transport va infratuzilmalar moliya va sug'urta faoliyatiga oid loyihalar ham bor elboshi nursulton nazarboyev tilga olgan tamoyillar tizimi yangi davrda mamlakatimiz yoshlari uchun asosiy orientir vazifasini bajaradi mustaqillikning 30 yilligi arafasida respublika taraqqiyotining muhim tamoyillari belgilab olindi deya ta'kidlaydi mamlakat parlamenti quyi palatasi deputati larisa Pavlovets. uning fikricha davlatchilikning 7 ustuni yosh qozog'istonliklar mustaqil qozog'iston yutuqlarini mustahkamlashi va ko'paytirishi shuningdek milliy qadriyatlarni saqlab qolishi uchun xizmat qiladi yangi davr yangi chorlovlarni keltirib chiqaradi ularga tayyor bo'lish yosh avlod uchun o'z öz o'zini takomillashtirish vatanning jonkuyari bo'lish uning rivojiga xizmat qilish degan ma'noni anglatadi за эти 30 лет было рождено 9,5 с миллионов детей это действительно новая so'nggi o'ttiz yil davomida to'qqiz 9,5 million бола dunyoga keldi Бу aslida ham янги avlod У аввал yaratila boshlangan maydonchalarda yangi g'oyalarni ro'yobga chiqarish iqtisodda ham ta'limda ham ilm fanda ham kadrlar salohiyatini kuchaytirish va yaxshilashga xizmat qilishi zarur bu faoliyat orzularimizni ro'yobga chiqaradigan yangi bo'g'in shakllanishi asosi bo'la oladi это залог нового поколения которое должно не подвести нас. germaniyada qozog'istonlik kompozitor operasining premyerasi bo'lib o'tadi aygerim seilova gamburgda opera multimediasini ingliz tilida taqdim etadi klassik musiqaning soundmayer tizimiga asoslangan yangi usubdagi premyerasi dekabr boshlarida tashkil etiladi bu usul tovushning uch yuz oltmish darajasini qamrab olgan holda musiqaga to'la to'kis g'arq bo'lish imkonini beradi elektr va jonli musiqaning uyg'un birikuvi tinglovchini virtual sayohatga yo'llaydi keng miqyosli dasturni yaratishda yigirma besh nafar xalqaro ekspert mehnat qildi uni ro'yobga chiqarishga ikki yilga yaqin vaqt sarflandi это <laughs> 90 минутное произведение для солистов для оперных певцов bu yakkaxonlar opera xonandalari kichikroq kamer orkestri uchun mo'ljallangan butkul senografiya o'rnini bosadigan video instalyatsiyalar artist videosi bilan berilgan to'qson daqiqali asar elektr akustikasi bo'ladi ya'ni jonli ovozdan tashqari sensorlar elektron tovushlardan foydalaniladiсенсоры электронные звуки aygerim o'z asari taqdimotini qozog'iston mustaqilligining o'ttiz yilligiga bag'ishlagan ijodkor qadrdon respublikasini kompozitorlik mahorati sohasida asl tovushda o'z tilida taqdim etayotganidan g'urur tuyadi aytish joiz aygerim bitta yoki bir nechta cholg'u va kamer orkestri uchun yaratilgan 200 yuzga yaqin asar muallifi uning kompozitsiyalarini taniqli xonandalar dunyoning eng yaxshi sahnalarida ijro etadi ijodkor hindemid mukofoti sohibasi bu sovrin har yili jahon bo'yicha faqat bitta bastakorga taqdim etiladi qozog'istonlik sportchilar qishki olimpiada o'yinlariga tayyorgarlik ko'rmoqda bellashuvlar 4-20 fevral kunlari pekinda bo'lib o'tadi ta'kidlaymiz hozirda 50 nafar atlet butun dunyo bo'ylab maxsus bazalarda shug'ullanmoqda 4 yilda bir bo'ladigan musobaqalarda qozog'iston jamoasi 93 ta sport dasturida chiqish qilishni rejalashtirgan Freestyle mogul freestyle akrobatika va short trekka katta -kə umid bog'langan pekin olimpiada o'yinlarida qatnashadigan qozog'iston jamoasining yakuniy tarkibi yanvarda ma'lum bo'ladi

biz frestayle mogul frsta akrobatika konkida yugurish sporti shot trek tramplindan sakrash biatlon chang'i poygasida ishtirok etishni reja qilganmiz ikki kurashda ham прыжки с трамплина биатлон лыжные гонки ну двоеборье нупланы есть aytish kerakki pekinda o'n uchinchi qishki paralimpiya o'yinlari ham ochiladi bu tadbir to'rtinchi mart kuni o'tkaziladi musobaqalarda qozog'istonlik sportchilar ham ishtirok etadi ayni paytda ular ham asosiy startga taraddud ko'rmoqda bellashuvlarda atletlar sportning jami olti turi bo'yicha yetmish sakkizta medallar to'plami uchun kurash olib boradi